2012 yılda ishlab chiqarilgan Hyundai Porter avtomobilimizni holatini ko'rsatib o'tamiz. 2 tonnagacha yuk ko'taryapti. Dehqonchilikmi? Dehqonchilik o'zlaringdan-a? Teram bo'ladi. Variant parter bor. Oldindan qancha beradi variantga? Ichangan avtomobilimiz ham 2014 yılda ishlab chiqarilgan. Bu zavod qo'ymay qilinganmi? Qilingan. Dokumentlari yo'q. 2 tonnalik bo'ladi. Qancha yurayapti? 300 kilometrgacha yuradi. Limbo'si. Yuradigan mashinaning hammasiga parteri bor. Variantchi. Namangan mashina bozoridan mana Ultaparla seriyasini boshlab oldik. Dongfeng avtomobilimiz 2007 yılda ishlab chiqarilgan, labo qilingan ekan. Shuni holatini ko'rsatib o'taman. Kraskasi bo'lmay qilingan. Tak. Holati, balon holati yaxshi. 2007 kraska polni dedik. Yurgani qancha bo'ldi, tog'a? U yaqinda chiqdi endi. Pul kerak bo'lib qolib chiqilgan. O'zimizga deb qilgan. 194 000 o'zinikimi? Ha. 194 000 yurgan. Magnitofoni bor ekan. Yaxshi. Polik chuqurlarni ham holati yaxshi holatda. Kuzovi nechiga nechi buni? 220 ichi. Ichi 220. Uzunligi, ha? Yuk ko'tarishi. 2 tonna. 2 tonnagacha yuk ko'taryapti. Dehqonchilikmi? Dehqonchilik. O'zlaringdan, ha? Xo'p. Mana. Orqa balonlarning ham holati yaxshi. Gazi nechtalik ekan endi? Adashmasam 90 talik bo'lsa kerak. Xo'p, uzoqdan ko'rsatib qo'yamiz. Holati mana. Dongfeng minaman deganlarga holatini ko'rsatib o'tdik. Gazi nechtalik, tog'a? 65 ta. 65 talikmi? Kattaga o'xshab ko'rinib turadi. 65 talik temir metani bor. Xo'p, nech pul? Pul 5.5 deymiz. Kami bor. 5.5 dan kam bir tushib beriladi. Dokumentda muammo yo'q-a? Qilib beraveramiz, nomiga ham o'tkazib, generalni qilib beraveramiz. Avtomat qilib beriladi. Variant barteri bormi? Yo'q, variant barteri yo'q. Bozor qilishdimi? Endi keldik. Jiyanlar o'tiruvdi. 5 dan kam bor-a? Ha, kam. 5 dan kam bor tushib beriladi. Telefon nomer. Odirbek. 99lik 486 66 62. Salomat bo'ling. 2014 yılda ishlab chiqarilgan. Kraskasi nima dedik? Kraskasi bu. Qancha bor? 20%. 20% bor. 20% kraskasi bor 2014. Xo'p. Balon holati yaxshi baloni. Yaqinda qo'yilibdi. Balon holati yaxshi. Pulti bor mashinamizda. Yurgani qancha bo'ldi? 207 000 yurgan. Xo'p. 207 000 yurgan, magnitofoni bor. Ana. Salonni ko'rsatib o'tyapmiz. Oynalar mexanikali. Orqa balon. Orqa balon holati yaxshi. Ana ichkarisi. Bu zavod tus qo'ymay qilinganmi? Qilingan. Dokumentlari joyida. Xo'p. Zapaskasi bor ekan. Gaz balon buni tagidami? Ha, bu mana yerda. Nechtalik? 100 talik. 100 talik gazi bor. Temir, ha? Temir gaz. Mana uzoqroqdan ko'rsatamiz endi holatini. Puli qancha, aka? 8 ming deyapti. Kami bor. 7 tarafiga gaplashamiz, ha? Mana yopildi. 7 tarafiga gaplashaveramiz. Pulti bor. Pultlari bor ekan. Xo'p. Variant barter. Qilaveramiz, ha? Qancha beradi oldindan? Holatni qarab beradi. 3000 4000 bersam qilib beramiz. Teparoda, ha? Teparoda qilib bersa. Dokumentda muammo yo'q. Chetda bitadi. Telefon nomer 99lik. 09 8524. 2012 yılda ishlab chiqarilgan Hyundai Porter avtomobilimizni holatini ko'rsatib o'tamiz. Ko'k rangda, 2012 kraskasi toza. Xo'p, balon holati. Balon holati yaxshi. Mana. Sidin abagrev bormi ularda? Yurgani qancha bo'ldi? Abagrev bor, 360 ming yuribdi. Sidin abagrev atil bor. Qiziydi. Xo'p, mana. Kojinni chixollar, magnitofoni bor. Kuzovi nechiga nechi? Ha? Kuzovi. Ha, borti.
285 uzunligi. Yük ko'tarishi. 2 tonna, 3 tonna. 2 tonna, 2 yarim tonna bemalol. 2 yarim tonna ko'taraveradi. Gazi 2 tami? Gazi 2 ta. Nechtaligidan? 80 talik. 80 talikdan 2 ta. Nech kilometr yuryapti polniy zapravka bilan? 350 kilometr yuryapti. Mana uzoqroqdan ko'rsatamiz. Orqa ballonlarning ham holati yaxshi ekan. Bunday porter olaman deganlar uchun. Hop, nariga tomonda metani bor bu tarafda ham. Mana 80 talik. Ko'ringlar. Hop, holati yaxshi mashinamizda. Akkumulyatori mana yangi. Puli qancha? 14 ming kelishtirib berildi. 14 ming kami bor, tushib beriladi. Bozor qilishdimi? Nech pulga bermadingiz? Anchaga berdim. Unni atrofida gaplashamizmi? Unnishdan tepada. Tepada, unni tepasiga gaplashamiz. Variant barteri bormi? Barteri bor. Qanaqa mashinaga? Limboziga, minusi bor. Yuradigan mashinani hammasiga barteri bor. Variantchi? Variant. Yo'q, generalni farmlini qilib beramizmi? Bo'laveradi. Telefon nomerimiz? 93. 192. 0020. Namangan mashina bozoridan Kia Bongo'larga o'tdik mana, ko'rsatamiz. Termiz qilingan bu, termiz. 2005 dedik, 2005-yilda ishlab chiqarilgan. Xo'p. Saloni. Saloni yaxshi. Motori qanaqa motor buni? 138 talik motor. Xo'p. 133 ming yuribdi. Magnitofoni bor ekan. Holati yaxshi. Salon holati, kojinli, chixollari mana. Yaxshi. Antiradari bormi yo? Yo, zadni bitdi. Ha, zadni, zadni kameraniki bu. Zadni kameraniki. Yaxshi. Holati. 2005 dedik. İşte 100 talik bo'ladi. 100 talikdan 200 talik bo'ladi. Qancha yurayapti? 300 gacha yuradi. 300 kilometrgacha yuradi. Orqa baloni. Holati yaxshi. Orqadan ichkaridan ham bir ko'rsatamizmi? Sovutgich ishlaydimi? 5 o'g'li. Sovutgich. Ichkarisini holatini ko'rsatib o'tdik. Holati yaxshi. Bu tomonda ham mana yana bitta 100 talik gazi bor. Zo'radan ko'rsatamiz endi holatini. Aka, sovutgichi ishlaydimi? İşlaydı. İşlaydı. Qancha yük olyapti? 2 yarim tonnagacha. 2 yarim tonnagacha yük olyapti. Puli qancha endi? 11 ming o'zgina kam bor. 11 ming kami bor tushib beriladi. Xo'p. Bozor qilishdimi? Hayr, so'rab turishdi. Nech pulga? So'rab. 10 atrofiga gaplashamizmi? Yo'q, 10 dan balandroq. 10 dan balandda. Generalni oformleniya? Bo'laveradi. Bo'laveradi. Variant barter. Variant yo'q. Barterchi? Barter bo'laveradi. Qanaqa mashinaga? Bo'laveradi, qanaqa mashina. Yurib tursiz. Yurib turgan mashinaga barteri bor. Telefon nomer? 93. 93. 179. 179. 00. 99. 99. Hyundai Porter so'raganlarga Namangan mashina bozoridan mana Hyundai Porterimizni ko'rsatamiz. Buni ham sovutgichi bor. 2000. Mana hozir yilini egalaridan so'r, yili necha edi? 2009. Xo'p. Mana baloni o'rtacha holatda yurgani 407 ming. 407 ming yuribdi. Radiolari bor ekan. Polikchi qo'lini holati yaxshi holatda turibdi, do'stlar. O'tiravering bemalol. Mana ichkarisi. Xo'p, kraskasini endi bilmaysiz. Olgan odam ko'rsatib olaveradi. Gazi nechtalikdan? 80 talik. 2 tami? 2 ta. 2009-yil. Hop. Ko'rsatib o'tamiz, mana sovutgichi bor. Hop. Yo'q, qo'ydik. Uzoqroqdan ko'rsatamiz. Holati yaxshi. Sovutgichlar ishlaydi. Qancha yuk oladi mashinamiz? 1
tonda 200 yozgan. 1 ton 200 yozgan, lekin ko'proq oladi. Ha, oladi. 2 ton, 2 ton. Puli qancha? 10.5 ekan bu. 10.5 ming kami bor tushib beriladi. Bozor qilishdimi? Turishdi. Nech pulga bermadingiz? Har xil. 9 atrofida gaplashamiz. 93 qildim. Bermadingiz. Bermaganingizga berib yuboravering. Yo'q. Bizdan bilasizlar. 9300 tepasida gaplashamiz. Variantam. Variant beraman bular. Variant parter bor. Oldindan qancha beradi variantga? 6000-7000 beriladi. 6000 beriladi. 6000-7000 bersa 2 oy 3 oyga qilib beriladi. Dokumentda muammo yo'qmi? Muammo yo'q. Muammo yo'q. Hop, telefon nomer 99 55 57. Kia Bongo so'raganlarga mana Kia Bongo'ni kapalagidan ko'rsatamiz. 2008 dedikmi? Starix motor. Starix motor 2008-yilda ishlab chiqarilgan, kraskasi toza. Starix motor. Balon holati o'rtacha. Mashinamiz metanda ekan. Gazi nechtalik? 100 talik. 100 talikdan ikkita. 200 talik. Xo'p. Orqa balon holati ham yaxshi. Xo'p, orqalari bir ekan. Hamma ko'rsatsak bo'ladi endi buni. Bak. Orqasini bekitib qo'yishibdi mana. Yana bitta 100 taligi bor. Bog'roqdan ko'rsatamiz mashinamizning holatini. Qadrdonlar. Yaxshi. Kapalak bu. Buningcha mana shu yerlardan ochiladi bu. Kirishmasam. Hozir. Mana shu yerdan ochiladi. Yonga. Ha, holatini ko'rsatib o'tdik do'stlar. Endi qani egalarining oldiga boraylikchi. Kaliti topilmadimi aka? Kaliti topilmayapti. Hop. Ichkarilarini bir ko'rsatib qo'yaveramiz endi. 297 ming yuribdi do'stlar. Mana ko'rinib turibdi 297 ming yurgan. Ichkarisini endi oynani tashqarisidan ko'rsatamiz. Antiradari bor. Magnetofonlari bormi? Yo'q, bor ekan-a. Hop. Holati yaxshi. Puli qancha? Puli 13 ming deyapsiz. 13 ming deyapsiz, kami bor tushib beriladi. Yuk ko'tarish qancha buni? 1 tonna 400. 1 tonna 400 kitobida. Undan ko'p oladi lekin. 3 tonna 3.5 tonnagacha olaveradi. Bozor qilishdimi? Qanchaga? 10. Tepasiga gaplashamiz. Tepasiga gaplashamiz. Xo'p, telefon nomer 99 530 530 82 77. Generalni оформление. Variant parter? Bor, hammasi bor. Namangan mashina bozoridan Dongfenglardan ko'rsatamiz. 2014-yilda ishlab chiqarilgan, kraskasi toza. Balon holati yangi. Balonlari yangi holatda turibdi. Soda qilib kelgan. 14 dedik. Mana ichkarisi, salon holati. Yurgani bo'ldi. 185 ming yuribdi. Magnetofon o'zini kiratmoy. Bo'lishi xullani ham holati yaxshi holatda, oynalar elektronikali. Xo'p. Mashina o'xshanadi. Yana haftaga, yana haftaga. Bortini ko'rib turibsizlar. 100 dollar pulga tayyorlab berdi. Mashina o'xshanadi. Orqa baloni. Orqa baloni ham yangi ekan. 65 taligimi ekan bu? Nech talig ekan endi? Mana uzoqdan ko'rsatdim. Soradan holatni ko'rsatib o'tdik. Borti nechiga necha aka? Borti. Nechiga necha? Borti nechiga? 290 ga 160. 160 ga 290. Yuk ko'tarishi. Yuk ko'tarishi oka g'urza patiyon 1 tonna, o'zi 2 tonna normal. 2 tonna oladi, xo'p. Dehqonchilikmi? Oka tirikchilik. Tirikchilik, xo'p. General nafarlarni qilib beradi. Buni ikkilasi ham bo'ladi. Ikkovi ham bo'laveradi. Puli qancha? 8600. 8600 kami bor. Ketishamiz naqdga. Kelishamiz naqdga. Variant barteri. Barteri ko'ramiz-da, devo bo'lsa bo'ladi. Devo bo'lsa bo'ladi. Bozor qilishdimi? Yo'q, ha. Sakka atrofida gaplashamizmi? 8000 atrofida gaplashaveramiz. Telefon nomer 93. 915-9040. 91-li. Changan so'raganlarga Namangan mashina bozoridan mana changanimizning holatini ko'rsatamiz. Butkali 2014 dedik-a. 2014 kraskasini ko'rsatib qo'yaylik, qayerda bor?
Ana shu yerda kraskasi bor. Ichiga o'tganmi? Yo'q. O'tmagan. 2014 balon holati. Yangi balon. Balonlar holati yaxshi. Motor rasxodlari bormi? Yo'q, motor pul chiqqan. Mejigarmi? Mejigar pulti bor. Ana. Holati yaxshi. 158. Ko'rsatib o'tamiz yurganini. 158 ming haqiqat yuribdi. Magnitofoni Pioneer. Xo'p. Antenadari bor ekan. Yaxshi. Bo'likcha xullangan ham holati. O'rtacha holatda. Kolonkalar bor. Xo'p. Orqa balon. Orqa balon ham o'rtacha. Gazmi? Yo'q, 3 ta 30 talikdan bor. Mana tagida ekan, do'stlar. Xo'p. 90 talik bo'ladi endi bu ichi mana ichkarisi. Qancha yuklayapti? 1.5 tonnagacha bo'ladi. Nima qilingan ekan? Bort qilingan ekan-a butga. Dokumentlar joyidami? Dokumentlari joyida hammasi mana. Xo'p, yuk ko'tarishdan aytib o'tdik. Uzoqroqdan ko'rsatamiz endi. Boshlaymiz holatini mana. Pulu qancha aka? 8000 kami bor, tushib beriladi. Xo'p, variant varteriga gaplashamizmi? Naqdga. Faqat naqdgami? Dokumentda muammo? Yo'q. Yo'q. Chetda bitami? Chetda bitar. General nomerini qilib beraveramiz. Generalni yo'q. Faqat nomiga o'tkazib oladi. O'tkazib oladi. Bozor qilishdimi? Qilishyapti. Nech pulga? 7000 ga bermadi. Biz domlashlarga beramizmi? Kelishtirib beramiz. Kelishtirib 7000 atrofida gaplashaveramiz. 7000dan balanga gaplashamiz. Telefon nomer 99 009 009 8524 8524. Navbatdagi Changan avtomobilimiz ham 2014-yilda ishlab chiqarilgan ekan. Kraskasi toza. Hop, motor holati qanaqa ekan endi buni egalaridan so'rash kerak. Balon holati ham yaxshi, baloni. Mana ichkarisi. Oynalar mexanika. Bo'likchi xoli mana. Xo'p, yurgani. 118 ming yuribdi, do'stlar. 118 ming yurgan. Xo'p. Holati yaxshi mana. Tuzik. Buni kim mana? Borta. Ko'rib turibsizlar o'zlaring bortini. Hop, baloni, orqa balonlari yaxshi. Gazi. Gazi nechtalik? 65 talikmi ekan bu? Ko'rsatamiz. Gazi nechtalik aka? Yaxshi. Holati. Uzoqroqdan ko'rsatib o'tamiz mashinani. Xo'p, endi egalar bilan gaplashamiz. Gazi nechtalik aka buni? Gazi. Gazi 80 talik. 80 talik metan. Bu borti nechiga nechi? 270 ga 150. 270 ga 150. Xo'p. Puli qancha? 8800. Kelish beradi. 8 atrofida gaplashamiz. Ha, atrofda. 8 atrofida. Bortlari ham kraska bo'lmagan, aka buni. Hech qanaqa kraskasi yo'q. Generalni oformleniya? Oformleniya bo'ladi. Oformleniya nomi deb bo'ladi. Variant barter? Naqdga. Faqat naqdga. Telefon nomer? 93 915 90 41 296 26 26. Salomat bo'ling. Koreyski labo so'raganlarga, mana Namangandan Koreyski labolardan ko'rsatamiz. 2013-yilda ishlab chiqarilgan. Hozir holatini ko'rsatib o'taman. Kraskasini qayerda dedik, ko'rsatib qo'yilik. Stoykada bilan ashun o'rtada bor. Ha, mana shu yerlarda, keyin stoykada bor. Ichiga o'tganmi? Yo'q. Ichiga o'tmagan. Dehqonchilik mashina? Tirichilik biz. Tirichilik. Xo'p, balon holati o'rtacha. 2013 dedik. Yurgani elektronmi? Tablo. Elektron. Koreyski labo. 314 ming yuribdi. Yaxshi. Magnitofoni bor ekan. Bari bor. 7 mana bortda qancha yuklayapti? 1 tonna. 1 tonna yuklaydi.
Arka balonu halatı zor eken yenge arka balonu. Hop. Prepanda mı? Prepanda. Metaniyen var mı? Metani yok. Ana. Arka balonu var. Zor adam kursatı kurtarmış şimdi halatını. Yakşı. Motor bozkarıpka hadavayları. Ama yok yakşı. Pulu kança? 7700. Kamı var. 7700'den kamı var düşüp beriladı. General niye, farmer niye? Hamasi bo'lar edi. Bozor qilishdimi? Qanchaga bermadingiz? 7050 bo'ldi. 7050 bo'ldi. 7000 atrofiga gaplashaveramizmi? Yo'q, tepasiga. 7 dan tepada gaplashamiz. Variant barteri bormi? Faqat naqdga. Faqat naqdga. Nomerimiz 94. 154. 151. 7300. 7300. Salomat bo'ling.